Bozorda bir ot sotgan odamdan xaridor so'rabdida, otingni aybini aytgin, man qassobman, aybi bo'lsa ayt desa, otni egasi "Otimni o'pkasi teshik" deb javob beribdi. Haligi odam otni olib borib so'yib qarabdi, qassob ekan. Qarasa, haqiqatdan ham o'pkasi teshik. Hayron qolibdi. Oradan bir oycha vaqt o'tib, otni egasini ko'rib qolibdi. "Birodar, avliyomisan nima? Uyga olib borib so'ydim otingni, qarasam, haqiqatdan ham o'pkasi teshik ekan, qayerdan bilding?" desa, otni egasi aytgan ekanki, "Chunki o'sha otimni bolasi uni ko'zini oldida o'lgan edi, bolasini yo'qotgan edi. Zero bu dunyoda farzand dog'ini ko'rgan mavjudot borki, uni ichi butun bo'lmaydi", deb javob bergan ekan. Hayvonni ham ayirmasin bolasidan, aylanayyin ko'zlaridan, jolasidan, falaklarga o't ketmasin nolasidan. O odamlar.